Faberlic kompaniyasini 1 kilo poroshogimi yo bo'lmasa boshqa kompaniyani 3 kilo poroshogi? Xohish sizda. Faberlic kompaniyasini poroshogi va boshqa poroshoklar bilan farqini solishtiramiz. Matoni asl holatini saqlash xususiyatiga ega, past haroratda ham bemalol kirlarni yuvsanglar bo'ladi, ketkazadi dog'larni va гипоаллергенный hisoblanadi, hech qanday allergiya bermaydi. Bolajonlarimizni kiyimlarini yuvsak ham hattoki. Biza hozir зелёнка solamiz suvimizga, qay darajada oqartirib berishini ko'ramiz. 3,5 baravar tejamkor. Bir qoshiq poroshok butun boshli kirimizga yetadi. Faberlic kompaniyasini poroshoki, ko'rasizlar, qoshiq. Oddiy poroshokimiz. Bundan 2 qoshiq qo'shaman. Aralashtiramiz va ikkinchi poroshokimizni ham aralashtiramiz. Dermatologik sinovdan o'tib, Germaniyadagi Xalqaro dermatest instituti sertifikati bilan tasdiqlangan poroshokimiz. Poroshokimizni farqini ko'rdinglar. Tavsiya qilish bizdan, sinab ko'rish esa sizdan.